Mana Sirdaryoga insonparvarlik yordami yuklash boshladik. Alloh hamisha yurtimizni sanohidan asrasin. Xalqimizni hamjihatligiga, birdamligiga ko'z tegmasin. Hamma ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Sirdaryo viloyati, Sobobod tumaniga. Sirdaryodagi toshqindan jabr ko'rgan insonlarga yordam, xalqdan yordam yig'ilib, mana tsunamiklar va'da etib Gulistonning bolalari soatlarga qadar o'nlab insonlarning hayotlari qutqarib qolindi. Odamlarning halok bo'lganligi haqida ma'lumotlar kelib tushmadi. El boshiga ish tushsa, etingda suv kechgan xalq. To'plansa har baloning tubunini yechgan xalq. Matonat qarshisida nima bo'ldi sardoba? Kerak bo'lsa daryoni sipqorgan xalq, ichgan xalq.